hozirgi darsimizda birinchi davr elementlari uchun elektron konfiguratsiya yozishni o'rganamiz demak mana bu yerda men birinchi davr deb yozib qo'yaman birinchi davrda bor yo'g'i ikkita element bor biri vodorod ikkinchisi gelriy shuning uchun ham ikkita elementni analiz qilish o'ylaymanki bizga unchalik ham qiyin bo'lmaydi keling vodoroddan boshlaymiz vodorod tartib raqami 1 bo'lganligi sababli unda bitta proton bor va neytral atomlarda proton va elektronlar soni teng bo'ladi demak uning atomlarida bitta elektron bo'ladi mana shu elektronning atomda qaysi orbitalda joylashganligini yozishimiz uchun bizga auf ba prinsipi kerak bo'ladi auf bau nemischadan tarjima qilinganda qurish ma'nosini bildiradi ya'ni biz bu prinsipga asoslanib atomning elektron konfiguratsiyasini quramiz demak auf ba prinsipiga ko'ra elektron doim eng kam energiyali orbitalda joylashishni xohlaydi eng kam energiyali orbital esa yadroga eng yaqin bo'ladi demak yadroga eng yaqin orbitalning bosh kvant soni ya'ni n ning qiymati 1 ga teng n 1 ga teng bo'lganda ya'ni birinchi energetik pog'onada demak orbital kvant son 0 bo'ladi ya'ni orbital kvant son yodingizda bo'lsa 0 dan n 1 gacha bo'lishi mumkin 1 dan 1 ni ayirsak 0, nol, demak 0 dan 0 gacha sonlar ichida butun son bu faqat 0. demak l nol bo'lganda bizda s orbital haqida gap ketar edi ya'ni s orbital shakli sferik demak elektron aynan mana shu sferik shakldagi orbitalda harakatlanadi va ushbu orbitalning magnit kvant soni ham uning magnit kvant soni ham nolga teng yodingizda bo'lsa magnit kvant soni demak minus ldan l gacha bo'lgan barcha butun sonlar ko'rinishida mavjud bo'ladi demak minus noldan plus nolgacha butun son bu faqat nol demak s orbitalning orientatsiyasi magnit kvant soni tomonidan belgilanadi va bir xil yo'nalishga ega chunki sharni e, faqat bir xil ko'rinishda yo'naltirish mumkin boshqachasiga mumkin emas ana endi demak bizda de, birinchi energetik pog'onada faqat bitta s orbital bor ekan elektronimiz aynan ana shu orbitalda joylashadi demak men elektron konfiguratsiyani yozayotganimda de, shunday deb yozib qo'yaman ya'ni bir s orbitalda bitta elektron bu degani demak mana bu bir degani bu bosh kvant sonni ko'rsatadi birinchi energetik pog'ona s bu yerda mana bu yerda orbitalning shaklini ko'rsatmoqda va mana bu bir uning tarkibida mana bu yerda bitta elektron bor degani bu vodorodning elektron konfiguratsiyasi yoki uni sxematik tarzda mana bunday chizish mumkin mana bu yerga orbitalni chiziqcha ko'rinishda chizadigan bo'lsak va u orbital bir s deb belgilansa ya'ni birinchi energetik pog'onadagi s orbital deb belgilansa unda bitta elektron elektronning spinini chizib qo'yishimiz mumkin agar ushbu holatda elektronning spin kvant soni plyus bir taqsim ikki bo'lsa demak elektronning spini yuqoriga qaragan bo'ladi demak yuqoriga qaragan strelkani chizib qo'ysak biz vodorodning bir s orbitalidagi o'sha yagona elektronini plyus bir taqsim ikki spin bilan joylashtirgan bo'lamiz demak aufba prinsipiga ko'ra bitta elektronni biz eng past energetik pog'onadagi orbitalga joylashtirdik ya'ni bir s orbitalga xo'sh ana endi geli bilan xuddi shuni amalga oshira olamizmi keling tekshirib ko'ramiz geli tartib raqami ikki demak unda ikkita proton bor geliyda ham atom neytral bo'lishi uchun ikkita protonga qarshi ikkita elektron olinishi kerak shunda proton va elektronlarning jami zaryadlari o'zaro teng bo'ladi demak elektronlarni aufbau prinsipiga ko'ra eng past energiyali orbitalga joylashtirsak eng past energiyali demak qavat bu birinchi energetik pog'ona birinchi energetik pog'onada n en 1 l yana nol demak bu yerda yana s orbitalga murojaat qilamiz uning shaklini men yana takroran chizaman demak sferik shaklda ushbu sferik shakldagi orbitalning yo'nalishi demak magnit kvant soni bilan belgilanadi bu yerda ham nol ya'ni, Anayende, yani bir xil yo'nalishga ega ana endi menda ikkita elektron mavjud ya'ni 1 s orbitalga ikkita elektronni joylashtirishim mumkinmi mu? mana bu yerga 2 yozsam bo'ladimi buning uchun men pauli prinsipiga murojaat qilaman pauli prinsipiga ko'ra atomda to'rtta kvant soni bir xil bo'lgan ikkita elektron uchramaydi ya'ni bir atomda to'rttala kvant soni ham bir xil bo'lgan ikkita elektron bo'lishi mumkin emas har bir elektronning o'ziga xos kvant sonlari bo'ladi va bir elektronning kvant sonlar yig'indisi ya'ni jamlanmasi boshqa elektron uchun takrorlanmaydi shuning uchun ham mana bu yerda men ikkita elektron deb yozishim mumkin faqat uning sxematik ko'rinishini chizayotganimda bir s orbitalda elektronlardan birining spini yuqoriga qarasa ikkinchisining spini albatta pastga qarashi shart ya'ni men mana bu yerda belgilab ko'rsatib qo'yaman mana bu elektron uchun spin kvant soni plyus bir taqsim ikki bo'lsa ya'ni yuqoriga qaragan bo'lsa ikkinchisi uchun keling boshqa rangda ko'rsataman mana bunisi uchun spin kvant soni minus bir taqsim ikki bo'lishi kerak ya'ni pastga qaragan ke bo'lishi kerak chunki bir s orbitalda har bir elektron uchun buning uchun ham men keling pushti rangda yozaman bosh kvant soni bir mana bu yerda ko'rsatilgan orbital kvant soni nol mana bu yerda ko'rsatilgan magnit kvant soni ham nol mana bu yerda ko'rsatilgan uning spin kvant soni plyus bir taqsim ikki ikkinchi elektronning ham kvant sonlarini yozaman uning bosh kvant soni mana bu yerda demak birinchi energetik pog'onada turganligi sababli bir orbital kvant soni s orbitalda turganligi sababli nol va s orbitalning doimo magnit kvant soni nol bo'ladi demak agar solishtirsak bosh kvant sonlari bir orbital kvant sonlari nol magnit kvant sonlari ham nol mana bu yerda a, ml deb yozib qo'ysak yanada to'g'ri bo'ladi va ikkita elektron bir biridan farq qilishi uchun faqat bitta variant qolmoqda bizda ya'ni spin kvant sonlarini bir biridan farq qilishi ya'ni plyus bir taqsim ikki va minus bir taqsim ikki shundagina pauli prinsipi buzilmaydi va elektronlar bir biridan farq qiladi demak geli atomlarida ikkala elektron birinchi s orbitalda joylashgan biroq bir, bir elektronning spini musbat bo'lsa ikkinchisiniki manfiy ana endi siz bu yerda tushunib turibsizki uchinchi elektronni mana bu yerga joylab qo'yishning iloji yo'q chunki uchinchi elektron agar bu yerga keladigan bo'lsa uning spini plus bir taqsim ikki yoki minus bir taqsim ikki bo'lishi kerak boshqacha spin bo'lishi mumkin emas va pauli prinsipiga ko'ra bitta orbitalda ikkita bir xil spinli elektron bo'lmas ekan mana bu yerga uchinchi elektron aslo sig'maydi demak agar biz elektronlar sonini ko'paytirsak ana endi birinchi energetik pog'onadan ikkinchi energetik pog'onaga chiqishga majbur bo'lamiz va bizda ikkinchi davr elementlari boshlanadi